Mieke, yaxshi yetib oldingizmi? Rahmat, rahmat, rahmat. Turpilmadim kechora. Yo'q, yo'q, rosa vaqtda keldingiz. Keling. Uka kelyapti, novat chop kelasiz. Endi nazar kelmay chiqib ketyapti, qarang. Endi bolalar yoshda. Ey, keldingmi, Mieke? Qaysi bir novat chop? Ço harib qilyapsan, bizi qana odamsan, sen bunu qara putli çayni dolap kelip, qana odamsan, sen mehman dolu de. Bana düşünmadım. Ya qan, mehman dolu de bir de kılyapsan. Gapirmay diyan, kar soku, nogiron, uyda yolg'iz qolmasin deb, o'zim bilan olib chiqdim. Yo, qaytdan bilan bizni qarab qilyapti bu o'ylab. Kechir bizni. Iltimos, kechiringlar, joningizga.